Barchangizni millionning 10 yillik yubileyiga bag'ishlangan konsertda xush ko'rdik va nazarimda mana shuncha hazildan keyin siz musiqiy tanaffus qilishimizga qarshi bo'lmasangiz kerak. Men mana shu masalada ham muxlislarga murojaat etishni istagan bo'lardim. Millionning 10 yillik konsert dasturiga bag'ishlangan mana shu chiqishlarda juda ko'plab xonandalar ishtirok etishmoqda va bugungi mehmonimiz 10 yillik yubiley konsertimizning mehmoni kim degan savolga sizdan baralla javob topishni istagan bo'lardik. Kimni ko'rish xolisini millionni yubiley konsertida? Yetib turibman, biz Yulduz Apaga hazil qila olmaymiz deyapman. Bittagi bitta chiqsangiz hazil qilaverasiz. Assalomu alaykum. Yulduz aka, xush kelibsiz konsertimizga. Yubiley konsertini mehmonini qanday qarshi olishlarini ko'rib oling. O'zbekiston xalq artisti estradamiz primadonnasi Yulduz Usmonova. Rahmat. Xush kelibsiz. Rahmat, xush vaqt bo'ling. Yulduz Usmonova o'zbek estradasini tirik afsonasi. Bizda primadonna 10 ta emas. Bitta xonanda bir yilda nechta qo'shiq yozishi mumkin? 5 ta, 10 ta, albom yozsa 20 ta yozishi mumkin. 42 yillik ijod mobaynida 1800 ta qo'shiq yozgan ekanlar. Yulduz aka, biz bugun siz bilan siyosat haqida gaplasha olmaymiz. Ichki ishlar xodimlari haqida ham gaplasha olmaymiz. Zapret haqida ham gaplasha olmaymiz. Biz siz bilan в принципе gaplasha olmas ekanmiz. Bilasizmi nimaga chaqirdim? Millionni muxlislari qana ovoz berib yuboringlar. Mana shu bitta ikkitasi shu tejalyapti, shuni urishib qo'ying deb chaqiruvdik o'zi. Aslında chuvchuqdan qo'rqqan tariq ekmaydi deydi. Qo'rqmay gaplashavering, bola jiyonim. Hammasi bizga o'xshagan odamlar. To'ppa-to'g'ri. Mana o'sha paytda gaplasha olmasdingiz. Hozir bemalol majan qilib gaplashavering. Prezidentimiz demokratiyani berib qo'yibdilar, gapirish kerak. O'x, ana bo'lmasam. Bitta savolim. Sostav yangi bo'ldimi rostdan? Bir ikkita eskilar chiqib ketdi. Biz ular davrida qiynaldik, ezildik. Yulduz aka, mana bu yil 60 ga chiqasiz. Nima edi? Pasport bo'yicha shunaqami? 16 ga chiqaman. Ha, bo'pti. Ya, nimaga mana 60 imga osilaveradi? U san'atkorlar sevadi. Men senga 80 imda 60 imni ko'rsataman. Ya. Zo'r gap bo'ldi. 80 imda 60 imni ko'rsataman. Menga ko'rsatmasangiz kerak, ov. Ko'raman deganlar, hammaga 80 da va'da qilganman. 80 da mayli. Yetib olaylik 80 gacha mana bitta ko'rsataman. Lekin 80 da kutganlar hammasi bir boshdan o'lib berdi-da o'rtoqlarimda. Umrimiz uzoq qilgan ish qilar. O'shaning uchun ko'rmay yuraveraman. Mana oldingi zamonni san'ati bilan hozirgi san'atni qanaqa solishtira olasiz? 90 da to'yga borganlar bormidi 90-chi yillarda? Ular san'atkor edi. Hozirgilar taqoy 4 tashlansa hammasini tiq-tiq-tiq-tiq fonogrammasini kalta-kalta qilib qo'ygan. 9 minutda birro uryapti-da hozir. Shuning uchun albatta bular ham san'atkor, salatovoy san'atkorlar. Ha, salat demoqchisiz. Oldingi san'at edi, hozirgisi salat. Xo'p, unda qanaqa salatga o'xshatamiz? Qaysi san'atkorni? O'zim o'g'limdek bo'lib qolgan Botir Qodirov taniysizlar. O'tun strand dedi-yu, qishki salat bor-ku? Olivia, o'shanga o'xshataman. Faqat yangi yil oqshomlarida ko'rinadi. Shu bilan yil davomida hech qatta yo'q. Unda zo'r. Munisa Rizayeva svejiy salatga o'xshaydi bo'lmasa. Xosila Rahimova mushkoy kapriz. Lil Xurramov jenskiy kapriz. Atxam Soliyev chiroqchi salat. Halimani qaysi salatga o'xshatamiz? Halima ona taom-ku. Ha? Salat bo'lsa kerak. Второй блюдо. Shilpildod so'xab bo'lmasmi kunlar? E'tiboringiz markazda jonli ijro bilan O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonova. Mm-hmm.
çöktü yaman, göz yaş döktüm yaman, seni sağındım canım yaman, aman. Deme mine delle, köp göresen hele, vafadarim ben seni aslı. Gönlüm çöktü yaman, göz yaş döktüm yaman, seni sağındım canım yaman, aman. Deme mine delle, köp göresen hele, vafadarim ben seni aslı. Uçamız birge, sevgi asmanı gel. Dünya çeler çepek, minnise can hele, ölüp kalsam kire. Daralla dalla dalla desem, daralla dalla dalla demem. Daralla dalla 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 tarihimiz keylesin hafız. Dağlardaki taşla, urulmagan başla, kaydan bilsin bizning derdimiz ular. Asman eken uzak, sevgiymiş tuzak, biz hüttü birge yüleke mağda. Dağlardaki taşla, yürekteki başla, kaydan bilsin bizning derdimiz ular. Uçamız birge, sevgi asmanı gel. Dünya çeler çapak, duymuyorsa can helak, ölüp kalsam kire. Daralla dalla dalla desem, daralla dalla dalla demem. Daralla dalla dalla darla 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 darla. Muhabbat ne desen, köngül ardağım.
uchrashuvlar yodimda baxtdan rosa quvonganim yodimda ammo mangu qolmading ku yonimda olislarda qolib ketdi muhabbat. Mana shetda bugun hammalaring yubileyda o'tiribsizlar. Sizlarga ham bayram muborak. Hamisha sog' bo'lib, salomat bo'lib, hamisha tabassumda, yaxshi kayfiyatda bo'linglar. Biz esa hammamiz xizmat, oy, xizmatda keling siz ham. Sizga mana shu konsertdagi ishtirok uchun o'z minnatdorligimizni izhor etamiz. Ko'rganmisizlar Yulduz Usmonova mehmon san'atkor sifatida qaysidir konsertda ishtirok etganlarni, kimnidir konsertida millionni siylab kelganingiz uchun kattakon rahmat aytamiz. Mana shu muxlislarimiz nomidan va men boya bekorga aytmadim, primadonna ko'pmi bizda deb. Uzoq yillar, yana 30, 40, 50 yil mobaynida san'atingiz bilan mana shu muxlislarni xushnud etishdan charchamang asla. O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonova. Gulinglar uchun ham rahmat. Hammanglar sog' bo'lib, salomat bo'linglar. Rahmat, omadlar bo'lsin.